Республикамиз ҳудудида об-ҳавонинг кескин ўзгариши, қор ёғиши, қалин туман тушиши ва автомобиль йўлларида музламалар ҳосил бўлиши ҳолатлари йўл транспорт ҳодисаларини содир этилишига сабаб бўлишини инобатга олган ҳолда Ўзбекистон Республикаси Ички ишлар вазирлиги йўл ҳаракати хавфсизлиги бош бошқармаси ҳайдовчилардан Техник насозликлер, айнықсы, руль башқару ва тормоз тізімді насозликлер болген транспорт восителерден файдаланмасликлерні. Исітиш тізімі насоз болгач, автотранспорт ойналары тирлап сун-и парданы хасыл қылып көрінішні чеклейдіген транспорт восителерден файдаланмасликлерні. Протектор излары едірліп кеткен автотранспорт балонларыны имкан қадар қышты юрушке молженленген балонларге алмаштырышларыны. Тоғли худудларда довон йўлларида, жумладан Водий вилоятларини марказ билан боғловчи Қамчиқ довонида транспорт бошқариш малакасига эга бўлмаган ҳайдовчилардан бу худудларда ҳаракатланмасликларини Сирпанчи ҳосил бўлганида ҳайдовчилар оралиқ масофани хавфсизлик даражасида ушлашларини ва транспорт воситаларини тўхташда кўпроқ узатмалар қутисидан фойдаланишларини Транспорт воситасини спиртли ичимликдан маст бўлган ҳолда бошқармасликларини Jamoat transportini uzluksiz harakatlanishi uchun barcha zarur choralar ko'rilib, haydovchilik guvohnomasini endigina qo'liga olgan yurtdoshlarimizdan yo'llar muzlagan, qor yog'ayotgan vaqtlarda jamoat transporti xizmatlaridan unumli foydalanishlarini, biror bir zarurat sabab yo'lga otlangan piyodalar, qoidalar talablarini yana bir karra esga olib, yo'llarni faqat maxsus belgilangan piyodalar o'tish joylaridan va yo'lni belgilanmagan joydan yugurib o'tmasliklarini, shuningdek, ota-onalardan farzandlarini katta yo'l yoqalarida o'ynashlariga, sirpanchiq va chana uchishlariga yo'l qo'ymasliklarini so'rab qolamiz. Yuk avtomobillari haydovchilariga ham alohida murojaat qilamiz. Siz hamisha o'ng tomondagi birinchi bo'lakdan harakatlanishga odatlaning. Behudaga quvib o'tmang. Belgilangan tezlik talablariga aniq rioya qiling. Shoshilmang, chunki avtotransportingizning hajmi katta. Yaxmalak yo'llarda boshqa qatorlarni band qilib, ko'plab haydovchilarga noqulayliklar tug'dirishingiz mumkin. Avtomobil yo'llariga yaqin joylashgan korxona va tashkilotlardan o'z hududlarini qor va muzlamalardan tozalashga alohida e'tibor qaratishlarini so'rab qolamiz. Unutmang, har birimiz yo'l transport hodisalarining va turli ko'ngilsizliklarning oldini olishga mas'uliyat bilan yondashmog'imiz zarur. Hurmatli harakat ishtirokchilari, Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati intizomli, qoidalarga amal qiluvchi Qish mavsumi talablarini so'zsiz bajaruvchilarga o'z minnatdorchiligini bildirib qoladi.